Baza partnyorimizda aksiyamiz davom etyapti. 200 mingdan ko'proq savdo qiladigan bo'lsangiz, bonusiga soat qo'shib berayotgan, женский, мужской hammasi bor. Hozir bitta akamiz kelibdi, mana obuna bo'lganlar ekan. Hozir videolarga лайк ham bosgan ekan, yaxshi shartlar bajargan. Endi akamizga qanchalik narsa xarid qildi akamiz? Akamizga birdaniga 3 ta atir qilib berdik. Ikkita singlilariga zo'r atirlarimizdan, original atirlarimizdan, bitta onaxonlarga Dubayskiy original atirimizdan qilib berdik. E, gap yo'q. Uchalasini shu упаковка hamma yo'qlari bilan atiga 450 ming so'mga qilib berdik. Akamiz limitdan oshirib berdilar va bonusiga bitta mana shu yerda soatlarimizdan xohlaganlarni tanlab Tanlang aka. Puli. O, gap yo'q. Xo'p, aka, rost ekanmi haqiqatdan ham? Rost ekan. Gap yo'q aka. Davomli bo'lsin. Bo'linglar. Bir taqib ko'rasiz endi aka. Obuna bo'lib, layk ezib kelsalaring, xudo xohlasa sizlarga ham shunaqa chegirmalar qilib beramiz. Faqat bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Agar sizlarga shunaqangi tug'ilgan kunga opa singillarimiz, yaqinlaringizni xursand qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, Faza parfyumeriyasiga bemalol kelaveradi. Akamiz zo'r qilib, чётко qilib beradi. Опа, akamiz qo'liga qarab, аккуратный turibdi, omon. Erkak kishini ko'rki, soati bilan.